Xalqaro tiklanish va taraqqiyot banki ishtirokida O'zbekistonda meva sabzavot tarmog'ini rivojlantirish aksiyasi doirasida fitosanitariya diagnostikasi bo'yicha seminar-trening tashkil etildi. Dars jarayonlari nihoyalab xodimlarga sertifikatlar topshirildi. Hozir kunda nafaqat insoniyatni balki o'simlik olamini ham turli xavfli viruslardan himoya qilish dolzarb vazifaga aylanmoqda. Bu borada o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi xodimlari zimmasiga katta mas'uliyat yuklangan. Shu bois ularning malakasini oshirish, zamonaviy diagnostika usullaridan xabardor qilib borish kasbiy zaruratga aylanib bormoqda. 14 kun davom etgan ana shunday seminar treningda inspeksiyaning markaziy va hududiy karantin laboratoriyalari xodimlari ishtirok etishdi. 14 kun o'qish davomida xalqaro miqyosdagi ekspert o'zlarini bilim ko'nikmalari bilan bizani bilimlarimizni yana ham oshirdilar. Shu o'qish davomida bizni organik qishloq xo'jaligi bo'yicha zararkunandalarga qarshi kompleks kurashish bo'yicha bilimlarni oldik, yangi uslublar bilan tanishdik. Loyihamizning asosiy strategiyasi laboratoriya tahlillarini yanada takomillashtirish, xodimlarning bilim va ko'nikmalarini oshirishga qaratilgan. Shuningdek, qishloq xo'jaligi va o'simlik mahsulotlarini xavfli zararli organizmlardan himoya qilish bizning o'quv kurslarimizdan joy olgan. Bunda zamonaviy texnika va texnologiyalardan samarali foydalanish bo'yicha nazariy va amaliy darslar olib borildi. Zararkunandalarni nazorat qilishning integrallashgan usuli, organik qishloq xo'jaligi fermerlarini xalqaro sertifikatlarini olish tartibi bilan tanishtirish asosiy mavzularimiz sifatida qaraldi. Seminar trening yakunida ushbu jarayonda qatnashgan 36 nafar ishtirokchiga maxsus sertifikatlar topshirildi.